Энди эсэ навбатны юртымыз хайотыга ойт айрым хабарлардын кыскача шархы билан таныштырыш үчүн хамкесбом Жасур Рахмонге беремиз. Салом, Шахноза, яңгиликлер билан таныштырышта давам этамыз. Көгөн туманы Яңгы Хаят махалла фукаролар йыгынында жайлашкан гипс цехи мавсумий табий газ истеймолчысы сыфатыда 2019 йылдын 1 декабр күнү табий газ тармагыдан ажыратып коюлган. Аммо бюронун Көгөн туманы бөлүмү ходимлери томонунан өткөзүлгөн тезкор тадбир давамында цех масуллары Көгөн магистрал газ куурлары башкармасына караштырып, жогору басымлуу газ куурудагы манометрни ечип алып, резина куурун улаган холда табий газдан ноканунун пайдаланып келгени аныкталган. Мазкур ҳолат юзасидан тегишли тартибда далолатнома расмийлаштырылып, yetkazilgan zarar aniqlanmoqda. Tergovga qadar esa surishtiruv ishlari boshlab yuborilgan. Maktabgacha ta'lim vazirligi hamda Birlashgan Millatlar tashkiloti bolalar jamg'armasi UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan hamkorlikda seminar-trening o'tkazildi. Qarshi shahrida esa Yoshlar ittifoqi tomonidan 2,5 mingta mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekish jarayonlari boshlandi. Ilk ko'chatni ekish vazifasini esa viloyat hokimi bajardi. O'tgan yil aralash jang san'ati federatsiyasi O'zbekistonda ham tashkil topgan edi. Kuni kecha ushbu sport turi bo'yicha ilk bora o'tkazilgan O'zbekiston chempionati yakuniga yetdi. 180 nafarga yaqin sportchilar O'zbekiston sport majmuasiga jam bo'lishdi. 4 kun davomida 10 vazn toifasida shiddatli bahslar bo'lib o'tdi. Musobaqa yakunlariga ko'ra umumjamoa hisobida Toshkent shahri 1-chi, Navoiy viloyati 2-chi o'rinni egalladi. Buxoro viloyati esa kuchli uchlikni yakunlab berdi. 1,5 daqiqalarcha chidadim-da. Keyin raqibimning kuchini ketkazishga harakat qildim. Shu uslub bilan raqibimning kuchini ketkazib, natijada g'alaba qozondim.